Birinchi eng qulay diktofoni bor soat bo'ladi. Quyoshda ham tiniq ko'rinishiga garantiya bergan. Aynan титановый bo'lgani uchun bu qirilmaydi. Amerikani Nodzing kompaniyasining Smea Watch Pro 3 soatlari. Soat ремешок i juda ham sifatli, удар larga juda chidamli. Nazorat qiladigan datchik mana shu bo'ladi. Datchik qon bosimi, stress, yurak urishi va uyquni nazorat qilib beradi. Soatni dizayni juda ham go'zal, o'ziga xos. Menyular umuman qotmasdan ishlaydi. Telegram, Instagram, любой joydan kelayotgan SMSlarni soatni o'zidan, ekrandan ko'rib tursanglar bo'ladi. Soatni ishlashi juda ham плавный. Sog'liq uchun kerakli bo'ladigan hamma datchiklari 100% ga to'g'ri ishlaydi. Yetmaganiga sizni stressingizni, ya'ni kayfiyatingizni o'lchab beradigan funksiyasi ham bor. Soatni hamma funksiyalarini maksimal darajada ishlatadigan bo'lsangiz, 13 kunga. Agar avtonom rejimda ishlatadigan bo'lsangiz, sizga 2 oyga zaryad yetib beradi. Sport bilan shug'ullanadigan odamlar uchun 130 xil тренировка rejimlari bor. Тренировка da olgan hamma yuklamalaringizni o'lchab borsangiz bo'ladi. Qo'lni terlatmaydi. Bu soat bilan bemalol uyquga ham yotursanglar bo'ladi. Cho'milish vaqtida ham soat bilan birga cho'milsanglar bo'ladi. Suvga juda ham chidamli. SMF yana bitta kuchli joyi, soat orqali будильник qo'yganingizda soat yoningizdagi odamlarga xalaqit bermasdan sizni o'zi uyg'otib oladi. Olish uchun iScope saytiga kirib, 12 oyga 180 mingdan, 6 oyga 310 ming so'mdan. Telefon nomer, adres, ism, familiyani kirgizsanglar, доставка si O'zbekiston любой joyiga tekin.